Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Davron Kabulov uni isrofgarchilikda ayblaganlarga o'z uslubida javob qaytardi. Taniqli boshlovchi, shoumen Davron Kabulov 29-sentyabr kuni ota bo'ldi. Qiz chaqaloqqa Lutfiya deb ism berildi. 4-oktyabr kuni ota o'z ayoli va qizini tug'ruqxonadan olib chiqdi. Kabulovlar oilasining tug'ruqxonadan chiqishi haqiqiy ma'noda tantanaga aylandi. Ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan suratlarda marosimga Davron Kabulovning ko'plab do'stu birodarlari yig'ilgani, xonadon atrofi multfilm qahramonlari yu bolalarga to'lganini, shuningdek, bir qator xonandalar mikrofon olib qo'shiq kuylaganini ko'rish mumkin. Boshlovchining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari, shuningdek, uning do'stlari, hamkasblari sahifalarida uning uchun quvonchli bu kun tafsilotlari izchil yoritib berildi. Ko'pchilik tabiiyki Kabulovlarni farzand bilan qutladi. Biroq tug'ruqxonadan olib chiqish marosimini isrofgarchilik va dabdababozlikka aylantirilgan voqea deb qaraganlar ham bo'ldi. Davron Kabulov bunday tanqidiy fikrlarni javobsiz qoldirgani yo'q. U 5-oktyabr kuni murojaat bilan chiqib, yurakni kengroq qilishga va odamlarga havas bilan qarashga chaqirdi. Yaxshi tilak bildirgan barchaga katta rahmat. Tug'ruqxonadan olib chiqish marosimini isrofgarchilik va dabdababozlik sifatida baholaganlarga esa gaplarim bor. Yaratganga shukr, bizni o'g'rilik qilib, birovlarning dilini og'ritib, firibgarlik bilan kun ko'ruvchi aferist bandalaridan qilmadi. Topgan rizqimizni esa kasalxonaga, prokuraturaga, yo qarzga botgan kunimizga, zino yoki nasha chekishga emas, mana shunaqa yaxshi sabablarga sarflaydiganlardan qilganiga shukr. Birinchi marta ota bo'lsangiz u uyingizga 4 ta shar ilib, ayolingizga guldasta ko'tarib borishga farosatingiz yetmasa, sizni orzu havasli inson deb hisoblamayman. Ammo ayblamayman ham, chunki siz pulni qanday sarflashingizni muhokama qilishga mening haqqim yo'q. Meni holatimda siz haqli emassiz. Prezident ortiqcha marosimlardan tiyilishga chaqiryapti. Davlat rahbarining orqasidan ergashadigan fuqaro sifatida beshik to'yini bekor qildirdim. Siz nimani bekor qildingiz, menga qiziq. Shu paytgacha biror do'stim farzandli bo'lsa, riyoga kirmasin-u, yo mashinasini gaplashib berganman, yo uyini bezatishda qatnashganman. Hech bo'lmasa fotografini suyunchi sifatida jo'natganman. O'rtoqlarimning esidan chiqmagan ekan. Biri sharchi bilan keldi, ikkinchisi mashina yubordi. Bittasi gulni hal qilsa, boshqasi 10 ta multfilm qahramoni yuboribdi. Mart bo'lib ayting, o'rnimda bo'lsangiz, qay birini hurmatsizlik qilib ortga qaytarib yuborardingiz? Xarajatlarimni birovga gapirib o'rganmaganman, lekin bu gal pul sarflashimga deyarli qo'yishmadi. Shahzoda yoddil so'zning qo'shiq kuylagani g'ashingizni keltirgandir balki. Sezib turibsiz-ku pul uchun kelishmaganini, hamkasb sifatida qo'llab-quvvatlashganini. Yana bir marta rahmat ularga. Qani dabdaba, qayerda isrofgarchilik? Alloh har birimizning xonadonimizga quvonchli kunlarni beraversin. Ha, darvoqa, yurakni keng qiling, odamlarga havas bilan qarab ko'ring. Balki sizning hayotingizda ham nimadir yaxshi tarafga o'zgarar. Iliq niyatlari bilan siylaganlarga esa yana bir bor tashakkur, dedi Davron Kabulov.